Allohim, menga juda ko'p pul bergin, boylik bergin, bosar tusarimni bilmasdan o'zim yo'qotib qo'yaygin, Allohim, Allohu akbar. Ha, qani endi 20 million pulim bo'lganda, xotin, oyoqlaringni davolatardim, vafodorim. 50 million pulim bo'lganda sani почка laringni ham davolatardim, jafokashim. Agar 200 million pulim bo'lganda sani sanatoriyaga jo'natib, yaxshilab davolatib, oy parchaday qilardim, onasi. Pulim yo'q-da, pulim yo'q, kambag'allik qursin. Aka, Ha, ukam. Sizni ohlaringizni Alloh eshitdi. Mana sababchi qildi. Aka, mana bu plastik karta. Kodi 4 ta 1. Xohlaganingizcha pul bor. Mana bu naqd. Aka, 200 million bor bunda. Bor, bor. Sharoitlaringizni to'g'rilab yangamni davolating. Ajoyib odam ekansiz. Duo qilaman. Pulingiz ko'payib, tomiz ketdi. Ey, pulingiz ko'payib ketdi. Onajonisi. Mana pul bor. Endi men Antaliyaga ketaman. San sur. Tur qilib borib onangga davolan. Aka, hozir boshqacha aytib o'tirganingiz-ku. E, ukajonim, endi pul bor, mana 200 million pulim bor. Buni nima qilaman buni? Eskini tuzatguncha aqlim ketadi. Undan ko'ra yangisidan, yaxshisidan olaman.